bitta farzim bilan mat qilishning ko'rinishi assalomu alaykum hurmatli shaxmatsevar do'stlar biz bugun bitta raqibning shohi qolganida bizda esa ortiqcha farzin bo'lganida raqibni qay tarzda mat qilishni o'rganamiz ekranimizda ko'rib turganingizdek raqib shohida hech qanaqa sipoh va dona yo'q va bizda ortiqcha farzim bor lekin bitta farzining o'zi agarda shoh bo'lmasa mad qila olmaydi lekin farzining kuchi bilan albatta biz biz shohni qaysidir burchakka bemalol olib borib qo'ya olamiz endi esa e'tibor bering va diqqat bilan e'tibor qiling deylik farzin shohga nisbatan xuddiki otning ko'rinishi masofasini saqlashi kerak bo'ladi bu nima degani e'tibor bersangiz d uch xonasiga farzinni qo'yadigan bo'lsak va go'yoki farzin ot kabi shox beryapti deb o'ylang va shu ko'rinishni deyarli raqib shoxini burchakka oliborgunga qadar amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi misol tariqasida shoh qochadigan bo'lsa farzin bilan biz d to'rt xonasiga yuramiz to'g'ri topdingiz yana o'sha o'sha ot ko'rinishda saqlash agarda qochadigan bo'lsa f 5 xonasiga yana farzim bilan ot ko'rinishdagi masofani saqlagan holda raqib shoxini bug'ib boraveramiz deylik u qaysi tarafga qochishidan qat'iy nazar albatta ye vertikalidan o'ta olmaydi farzn qarab turibdi biz yana shunday ot kabi ko'rinishda uni masofasini saqlab asta sekin burchakka olib boraveramiz deylik qochdi de? biz yana bordik qochdi yana bordik qochdi yana bordik oxirgi yurishlarda biz faqat va faqat farzinni ot kabi masofa saqlagan holda boryapmiz va ana endi eng qizig'i raqib shohi deylik oxirgi gorizontalga kelganida istalgan katak deylik j sakkizga mana endi biz raqib shohini yettinchi gorizontaldan chiqarmaslik uchun farzin bilan yettinchi gorizontalni egallaymiz ana endi raqib shohida bor yo'g'i ikkitagina yurish mavjud u qaysidir tarafga borib kelib turganida mana shu joyda shohning yordami kerak bo'ladi agarda biz farzini o'zi bilan qilmoqchi bo'lsak mat buning iloji yo'q deylik shoh r8 ga keldi biz ot kabi yana masofa qoldirib raqib shohini burchakka tirasak deylik h8 xonasiga kelganda zinhor zinhor burchakka kelganida siz bu ishni qila ko'rmang farzan f yetti qo'ppol xato sababi biz ot ko'rinishida masofani saqladik lekin shoxning yurish imkoniyatlarini cheklab qo'ydik va bu pat ya'ni durang shu sababli shoh burchakka kelganida faqat va faqat bizga yordamga shoximiz kerak bo'ladi asta sekinlik bilan shoximizni harakatlantirib shoxga nisbatan oboraveramiz va asta sekin yaqinlashganimizdan keyin esa xohlasangiz buni mana bu ko'rinishda ya'ni f sakkiz xonasidan mat qiling xohlasangiz shoxning yordamida j yetti yoki h yetti xonasidan bemalol mat qilishingiz mumkin bo'ladi ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz mana bu ko'rinishda biz mat qildik demak boshlang'ich holatga e'tibor berib va boshida yana tushuncha bo'lishi uchun biz bu vaziyatda d uch xonasidan tashqari yana xuddi ot kabi boshqa kataklardan ham masofa saqlab turishimiz mumkin deylik ushbu vaziyatda s to'rt xonasiga farzandni joylashtirsak yana o'sha o'sha otga o'xshab masofa saqlaymiz yokida s olti xonasiga e'tibor bering ot kabi masofa saqlash va eng uzoq turgani bu farzind j olti yurishiga e'tibor bering yana o'sha o'sha otning masofasi va davomiga esa asta sekinlik bilan shu masofani saqlagan holda burchakka boramiz va nuqta qo'yish uchun biz shoximizdan foydalanamiz demak do'stlar biz bugun bitta farzindning o'zi qanaqa kuchga ega ekanligini bilib oldik va mot qilishning eng oson uslubi desak ham bo'ladi keyingi darslarda esa biz qolgan sipoh bilan mad qilishni o'rganamiz bizni kuzatishda davom eting kanalga obuna bo'lish va albatta like bosish esingizdan chiqmasin birinchilardan bo'lib darslarimizni bilish uchun esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishingiz yetarli hozircha sog' bo'ling